nomerlar bizvoribdilar aka. Assalomu alaykum. Qasdan arjunda yurasiz, aka? Rangingiz zo'r, aka. Sizga assalomu Mana alaykum. sen ham rangingiz zo'r qilishgan, Makka Madinadan zamzamlarim bilan kelolmam. Rahmat, aka. Menga parajnik kelmayapman. Men ketgan umri nima? O'sha bitta nimadan ketgan ekanmiz, aka. Har doim Makkaga borsam, meni Alloh chaqirgan. O'zingni mehmoning bo'lib kelib so'rab boraman. Bizvorlar Bu ekan. safar oilam bilan keling, ayolim, qizim bordi. Ani endi Nurullo ukammiz, ani uyga olib kelman. Sababi labiz. Ya bo'ldi. Sen bilan gaplashganda niyat qilgan. Bir kun bir jup kaptaringizni berasiz menga iminnoy deganman. Hozir mana kelyapman. Kallasi oqlardan farqli o'yindan bir jupini olib ketaman. Bandamlardan beramiz. Oila bilan kuchasidan hamma niyat qilib, sizlarga Alloh yana bir oilalarni boshlasın. Yani borganga minyarman, bormaganga birar. Yana odam Ona qizini qanaqa biroq? Mana shunda bir qadam emas. Ishdan bo'lib yashayaptimi? Bo'lmadimi hali? O'g'illi bo'ldi-yu. Mashallah, mashallah yo'llarning turmushini tuzatgan. Aka bizvoryangiz, aka. Yana xizmat. Optimalni beraman. Men keldim-u buyruq beraman. Oshpaz. O'zini ovqatiga shirin taom qilsam deb mehr beradi. Ana. Kaptarvoz qushlarim har doim chiroyli uchsin, osmonlarni qushsin. Kimni ko'rganda mana shu qushlar mani uchib yuradigan olamda insonlar ko'p bilmaydi ko'pchilik. Qanaqa qilib odam uchadi deyilsa, mana shu samolyotlar, oq qushlar bizga uchishlarimiz uchun yaratilganda, Alloh bizga shundoq niyatlar bilan shundoq bir imkoniyatlarni berib qo'ygan. Alloh niyatimizni xolis qilsin. Bolalarimizga bolalarimiz baxtli, omadli bandalardan bo'lsin. Xalqqa foydasi tegadigan, kambag'al parvar, qo'li ochuv, saxiy bandalardan bo'lsin. Ilohim yurtimizda hech qachon kambag'al qolmasin. Hamma iymonli, e'tiqodli boylar bo'lsin. Hammani uyida to'y bo'lsin, g'am bo'lmasin, biza xizmatlarda bo'laylik inshaalloh. Xizmatli bo'lsa, chiqaverasizlar o'kan. Bizvorlar ukamga bir keldim Nurullo ukam bilan. 2 marta to'yingizni chiroyli o'tkazib bergansiz. Yana xizmat qilamiz. Xudo xolasa, hali oldindan Hurmatli kaptarvoz akalarim, hammanglarga omad. Ubaydullohni ham ko'pchilik kuzatishadi, sababiki bu bola ham asl kaptarlarni boqadi. Xudo xolasa mana har doim kaptarlari osmonlarda balandlarda uchsin. Dunyoda Ubaydulloh nomerading bo'lib yursin. Ey ilohim, aytganingiz. Ha, bir haydaylar. Hop, davay. Ketdan janob. Yuring. Podvolga tushinglar, aka. Seruznilar bu yoqda. Bilaman. Bilaman deydi.